assalomu alaykum ahli youtub qalaysizlar bormisizlar yaxshimisizlar evrika degan so'zni bilasizlarmi hozir men o'sha evrika so'zini ishlataman evrika men o'zimga o'zim hozir ustozim tarafdan kashf qildim shunday nimani biz misol uchun men youtube tomosha qilib boshlaganimga necha yil bo'ldi taxminan 3 yilm 4 yilcha bo'lib qoldi youtube tomosha qilamiz bu yerda har xil ma'lumotlar olamiz va biz istaymizmi istamaymizmi o'sha olgan ma'lumotlarimiz bizni miyamizga joylashadi biz o'ylaymiz shunchaki tomosha qilib ketyapmiz deb yo'q aslo unday emas biz nima ko'ryapmiz buni albatta kontrol uh, qilishimiz kerak biz uni albatta um, bilishimiz kerak bizga uni foydasi bormi yo'qmi oybek qosimovni kursida o'qiyapmiz hozir bitta videosini ko'rdim va o'sha evrika so'zini o'zimga kashf qildim bo'lmasa anchadan beri bu so'zni eshitganmiz bilamiz endi oybek qosimov nima dedi bu nima desam kuniga bir dona video ikki dona ikki dona video ko'rar ekan oybek qosimov bu videolari şey, o'sha o'zini ustozi saidmurod davlatov va robert kasaki degan insonlarning biznesmen insonlarning videolarini tomosha qilar ekan biz biz bo'lsak unday emas to'g'risini to'g'ri aytish kerak internetni yoqamiz bir narsa yaxshiroq ko'rinib qolsa darrov qiziqish kuchli bo'ladi o'sha narsaga qandaydir bema'ni narsalarga vaqt ajratamiz biz o'zimizda o'shanga o'sha menga kerakmi degan savolni shunaqa katta tezlikda qo'yib tezroq biz o'shanga javob topishimiz kerak ko'p vaqtimizni internetda o'tkazish bu uncha to'g'ri emas bizga kerakli ma'lumotni kam kam eshitib ko'p eslab qolish kerak deb o'zimga maqsad qilib qo'ydim endi o'sha aybek qosimovni videosidan keyin omad oh, hammaga va o'sha kerakli ma'lumotni olinglar deb men ham shunday maslahat berib qolaman qolamanma